Qulupni kattalar va bolalar tomonidan seviladigan eng mashhur mevalardan biri hisoblanadi. Qulupni biznesini yaratish uchun mevalarni qayta ishlab chiqarishning barcha sir-asrorlarini o'ylab ekin ekish usuli va joyini tanlashingiz kerak. Bu borada Toshkent viloyatida yashovchi Umarjon Kamolov yilning 4 faslidan ham unumli foydalanmoqda. Muxbirimiz lavhasi shu haqda. Barchamiz sevib iste'mol qiladigan meva qulupnay asosan bahor faslida ko'p hosil beradi. Biroq yilning 4 faslida ham ushbu rezavordan hosil olayotgan dehqonlar bor. Ulardan biri Umarjon Kamolov mana 10 yildirki qulupnay yetishtirish bilan shug'ullanib keladi. Men bu ishga qiziqishim xorijga borib, Koreya davlatida ishlaganimda qulupnaylik sohasini ko'rib havasim kelgan. O'zbekistonga kelib, men shu sohani davom ettiryapman. Bu sohani davom ettirayotganimga 10 yil bo'ldi. Ungacha har xil ish qilib ko'rganmiz. Buni daromad yoqqani uchun men shu kasbni tanladim. Qulpinayga bir 10 gradus bo'lsa yetadi. Atay 25 gradus ushlab bersangiz, endi qishda ham yozdagi mavsum olsa bo'ladi, ko'proq olsa bo'ladi. To'g'rimi, gul bo'lib turaveradi-yu, ishlash jarayoni qiyin bo'ladi. Koreyaning 3 xil navli qulpnaylarini yetishtirayotgan tadbirkor O'rta Chirchiq tumanidagi 40 sotixli yer maydonida 6 ta issiqxona tashkil etgan va ularning har birida meva uchun maxsus suv osma filtr uskunalari o'rnatilgan. Shuningdek, 2 ta ishchi o'rni yaratilgan. Oddiy qulpnaydan farqi, mana bu mana hozir misol uchun gulga kirdimi, shu gul bilan ketdi yozgacha, hosil beraveradi, to'xtamaydi. Bitta ko'chat kitobi bo'yicha 700 gram deyilgan. Lekin biz, men o'zim sinab ko'rganman, shu 10 yil davomida bitta ko'chatdan 1 kilo 200 dan 1.5 kilogacha olganmiz. 32 mingta ko'chatga kelgan bo'lsa, 20-21 tonna qulupnay olishni mo'ljallaganmiz. Qahramonimizning ta'kidlashicha, qulupnaylar doimiy ekiladigan dala qulupnaylaridan hajmi kattaligi hamda shirin bo'lgani bois juda xaridorgir. Qolaversa, ayni qish mavsumida undan yuqori daromad olish mumkin. Tasvirga olish jarayonida biz ham qishki mavsum qulupnaylarining ilk hosilini ko'rdik. Mana bu navimiz birinchi hosili Kingsbury. Uning tarjimasi qirol degan tarjima bilan. Agar ikkinchi hosillarda buni hozir 20-30 gram chiqadigan bo'lsa 100 gram 120 gramgacha bo'ladi donasi. Umarjon Kamolov bilan suhbatlashar ekanmiz, dehqonchilik sir-asrorlarini yaxshi o'rganganligini va shu sohada xorij navlarini yetishtirishga qiziqishi baland ekanligiga guvoh bo'ldik. Dehqonchilikni hadisini olgan qahramonimiz yerni sevganligi bois ham bugun tomorqasidan mo'l hosil olmoqda.